Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Davlatim otam, jannatim onam loyihasi davom etarkan. Bu gal biz Oltiariq tumani Yangiqo'rg'on qishlog'idamiz. Ya'ni eski nom bilan aytiladi, besh qovoq deyiladi. Va bugun Rossiya safarida yurgan Dostonbekni sog'inchli salomlarini buvajonlariga va onajonlariga yetkazamiz. Bugun Malikaxon onamizga va Dilfuzaxon onamizga mana shunday chiroyli sovg'alar va chiroyli gullar, o'ylaymanki, ularni kayfiyatlarini ko'taradi. Eng asosiysi Rossiyadan sog'inchli salom. Qani ketdik. Hozir umuman bizni kutishgan yo'q, bilishgan yo'q, qanday holatda qabul qilisharkin, birgalikda ko'ramiz. Albatta onajoningizni, otajoningizni xursand qilishni xohlasangiz, 326 33 44 91 kodi bilan 326 33 44 raqamlarga bog'laning. Albatta bizni mana shu tahririyatimizga bog'langan bo'lasiz va mana shunday chiroyli gullar va mana sovg'alarimiz bisyor. Bayram muborak bo'lsin. Qani ketdik oilada xursandchilik birgalikda nishonlaymiz. G'amlar yuragimda kurtak otganda omadim quyoshi noyoh botganda g'amlar yuragimda kurtak otganda omadim quyoshi noyoh botganda eng yaqin do'stlarim meni sotganda onajon bir to'yib yig'layim keldi eng yaqin do'stlarim meni sotganda onajon bir to'yib yig'layim keldi onajonim mehribonim bag'ringizga bosh qo'yib yig'layim keldi yurtdoshlar, davlatim otam, jannatim onam loyihasi davom etarkan mana boya aytganimizdek bugun Oltiariq tumani Yangiqo'rg'on qishlog'idamiz va mana ko'rib turibmiz bir yosh ulug' mehribon hoji onamiz yo'qlab kelganmiz. Assalomu alaykum onajon. Alaykum assalom. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Rahmat. Duolaringiz rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin, rizqlaring ulug' bo'lsin, tan jonlaring sog' bo'lsin, Xudoya. Hammalarimiz, xonadonlarimiz tinch bo'lsin, sen ehil bersin, ketmas davlat bersin, ilohimda. Bolalaringizni ham topganlari, to'ylari yaxshilik kunlarga, ortgani har safarga, ehsonga buyursin, ilohimda. Bizni ham rizq nasibamizni qo'shsin, bolalarimiz ham bo'rayin deb niyat qilib. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin, hojiona. Rahmat, rahmat, rahmat. Bugun mana qarangki, qish faslini
Üçüncü ayda turup biz, bu hava soğuk. Şimdi bu işe karamızdan sizi bir yakış görgen nabiriyiz borakken seferde. Kimliğini toparsınız. Bana Farg'ona şehirden mahsus çırağıyla siz için tabi güllerde büyükme kıldırıp dua canım biz en mihribanımız, ailemizi kettesi, dua göğü aziz insanımız. Bana şimdi çırağıyla bir sağgalar ge, kalıverse çırağıyla bir sağın gelimini yetkizip koysayız. En aziz insanımız, eti botişti. Kalıverse bana iki dünya saadet geliştirir uçu. Kur'an kitaplar, Kâbetullah'ın bana nümesini cünnet var işte. Rahmet. Huda halese bunun için de siz için cahin namazları hemen yok var. Rahmet. Eğer ruhsat verirseniz bana şu bir tebrikler var, bana şu tebrikler yetkizip koysam. Yetkizip olur. Rahmet. Bu canım, azizim, periştemiz. Sizni juda juda yaxshi ko'ramiz. İlohim har doim bizga, oilamizga, hammamizga bosh bo'lib yuring. Barcha nabiralaringiz sizni juda juda yaxshi ko'rishadi. Men buva jonimni juda juda sog'indim. İlohim meni onamni baxtiga, meni baxtimga, barcha yaqinlarimiz baxtiga salomat bo'lsin. Hamisha oilamizda mana shunaqa yaxshi kunlar bo'lsin. To'ylarimizni boshqarib yursin. Xudo xolasi biz yaxshi niyatlar qilganmiz, o'sha niyatlarimizga yetkizsin. Ana shu niyatlarimizni ko'rganimizda buva jonimiz ham bosh bo'lib tursin deyishgan. O'sha safardagi nabiralaringizni, yonidagi do'stlarini hammamizni bir duo qilib bersangiz. Ilohimda. Osha safardagi bolalarni ham safarlarini bexatar qilsin ilohim. Umrlari uzoq bo'lsin, rizqlari ulug' bo'lsin. Qiya turgan ishlariga Alloh baraka bersin, barakasini bersin ilohimda. Kechasi ham duo qilaman, kunduzi ham duo qilaman. Osha bolalarni o'zing panohingda asragin deyman. Doy dostonim yubaribdimi? Voy dostonim. Umri uzoq rizqi ulug' bo'lsin. Tan joni sog' bo'lsin Xudoya. Baxtlik, taxtlik, saodatli inson bo'lsin ilohimda. Farzandingiz nomida rahmat. Bu yoniga o'tib olaveraman, bemalol. O'tib olaveraman. Yaxshi tilaklaringiz etib. Rahmat. Rizqlaring ulug' bo'lsin. Tanjonlar, sizni shukrlar. Tanjonlar. Ana mana shukrlar bor sizga. Rahmat, rahmat, qaz, rahmat. Xudoyo o'sha bolang baxtli, taxtli, saodatli bo'lsin ilohim. O'shalardan esalomon kelsin. Qilgan mehnatlari rohat olsun. Qilgan mehnatlariga Alloh baraka bersin ilohim. Esalomon kelib yaxshi joylarga kelinga bo'lavergan ilohimda. Rahmat, o'g'lim, rahmat. Jon bo'lmayna, rahmat. Rahmat. Mana bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dostonimda umri uzoq bo'lsin. Rizqi ulug' bo'lsin. Tan joni sog' bo'lsin Xudoya. Xudoya baxtli, taxtli, saodatli bo'lgin ilohimda. Bizda bundan tashqari yana sovg'alari ko'pu. Mana shu Qur'on kitob bilan mana juda ham chiroyli jaynamoz bor ona. Xudo xolasa mana shu jaynamozlarda ibodat qilganingizda, namoz o'qiganingizda, mana shu Qur'on kitoblarini o'qiganlaringizda Xudo xolasa o'ylaymanki bu ikki dunyo saodat erishtiruvchi juda ham chiroyli sovg'a. Mana shu hamma nabiralaringizni mana shularni bir duo qilib turasiz namoz o'qiganingizda. Xudo xolasa inshaalloh. Xudoya sizlarni ham umrlaring uzoq bo'lsin, rizqlaring ulug' bo'lsin, tan jonlaring sog' bo'lsin. Xudoya qo'shganlaringdan qo'shaqaringlar, bolalaringni orzu havasini birlikda ko'ringlar. İki dünyada kem bulmayınlar, iki dünyaların obat bulsun ilahımda. Allah'a Allah. Akbar. Şimdi oturunlar çoğu ilma klasını. Gelinem tayyar dura dostan bekke. Şimdi nüme bittersin, şimdi közünün teyge ap buyur diye ben. Şimdi ozu görsün dedi, ozu. Anayetten sinimde kızın top buyuyen ben. Gelin tabi. Bizi dostan bey körüp durup de, dostan bey bana kuda halası.
Kesizak toyta doğru mu ona? Xudo xohlasa. Xudo xohlasa inşallah. Bizga anchadan beri yozardi. Buvamni juda sog'inganman, onamni sog'inganman. Ularga bir chiroyli sovg'alar yetkizsiz. Eng asosiysi mana Dostonbek siz yozganlaringiz aytib qo'yibman. Ularni juda sog'inganimdi, juda yaxshi ko'rishimdi. Yetkizib qo'yishingiz o'shani o'zi eng katta sovg'a degan. Mana xudo xolasi yetkizdik. Kutilmagan bo'ldi ona. Ha, rahmat. Kim keldi ekan deb o'yladingizmi? Men kim? Nimaga bular meni ko'rgani kelishadi? Yo, Iqboljonimning arqasidanmi? Mahamajonning arqasidanmi deyapman endi deb nima qilib chiqdim-da. Bizi onamda onalari bor bir yo'qlab keling, bir xursand bo'lishsin. Rahmat. Duolarimiz borligiga shukr. Danagidan mag'zi shirin deydi-yu, to'g'rimi? Mana Dostonbek, onajoningizdan, buvajoningizdan mana Xudo xolasi kelib holidan xabar oldik. Buvajonimiz Xudo xolasi juda yaxshi. Mana bizni qayta-qayta duo qildilar. Albatta, onani buvajonlarni mana shunday kattalarni duosini olgan odam kam bo'lmaydi deydi-yu ona. Ilohimdan. Dostonbek baxtli inson ekan. Mana onasi turibdi, duogo'ylar turibdi. Mana shunday yaqinlar bor ekan, Xudo xolasa ular duo qilishyapti ekan. O'sha safarda ham Xudo o'z panohida saqlaydi. Ilohimda. Omon bo'ling onajon, Xudo xolasa endi. Rahmat. Har yili mana shuna qilib yaxshi kunlarda yo'qlab kelaveramiz biz. Ilohimda. Aytganingiz kelsin. Rahmat. To'yda ham endi billa Xudo xolasa. Ilohimda. Kelasizlar. Ilohimda. Rahmat. Mening xursandchiligim bildirsam mayli. Mayli, eshitamiz sizlaringizni. Rahmat. Rahmat. Tan jonlaringiz sog' bo'lsin. Rahmat. Bugun men eng xursand, baxtli onalardanman. Shu bolamni boriga shukr. Farzandlarimni hamisha har kuni, har doim duo qilaman. Ilohim, shu qizlarim tushgan joyida aziz bo'lsin. Ilohim. Farzandlari qo'shgan bilan qo'sha qarsin, farzandlari ahli solih, iymonli, e'tiqodli ota-onasiga mehribon bo'lishsin. Amin. Shu bolamni boriga shukr. Boriga berganiga shukr. O'sha bolam sog' salomat kelsin shu yurtlardan. Ilohim, o'zidan ko'paysin. Yaxshi odamlarga qarindosh bo'lib, shu bolamni ham yaxshi ko'rgan suyukli yori bo'lsin, qo'shgan bilan qo'sha qarsin. Yaxshi kunlari ko'p bo'lsin. Shu bolamni baxti kamolini ko'rib yurishlikda nasib qilsin. Alloh akbar. Alloh akbar. O'shanda ham Xudo xolasa hojonamiz to'ylarni boshqarib, Xudo xolasa inshaalloh duolarimiz. Xudo xolasa inshaalloh. Turimizda o'tirsin ilohim. Ha, rahmat. Xudo xolasa. Buvajonisi ham juda ham yaxshi ko'radi. Ular ham har doim duo qilishadi. Hamidaxon hojonamiz, ularga ham umrlari uzoq bo'lsin. Xudo xolasa endi onamizni ham mana Dostonbek tez orada yo'qlagan boramiz. Xudo xolasa, inshaalloh. Sog' bo'linglar, yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Xudo xolasa, rahmat. Har doim xushxabar bilan, yaxshi kayfiyat bilan xonadonlaringizga biz ham kirib kelaveraylik. Xudo xolasa, endi Dostonbek to'yiga yetasizlar endi. Ilohim, chiqib qolish yo'q. O'zim borib yetib kelaman, o'lmasam. Xudo xolasa, fursatdan foydalanib, men ham shu nimamda, istagimda, taklifimda bildirib olaman o'g'limga. O'g'lim Allohga shukr o'zini mustaqil fikriga ega, o'zi rejalarni tuzadi. Buni telefonida ham ko'rganman. Bu rejani tuzganiga 1 yildan ko'proq vaqt bo'ldi. Shunday nima reja qo'yganki, plan 1 mashina olish, plan 2 uylanish. Birinchi plan amalga oshdi, Allohga shukr. Endi fursatdan foydalanib, Xudo xolasa, shu yilda sentyabr oylariga shu ikkinchi planini amalga oshirmoqchimiz. Biz rejamizga ham mos, o'zi payti ham keldi. Endi Dostonbek shu rejamizni nima qilib, qabul qilib, bizni xursand qilasan degan taklifimiz bor. Yaxshilab eshiting Dostonbek, shu joylarni. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Albatta, mana shunday xarisi bor, uyning palgisi bor deydi. Mana shunaqa xojonalarimiz duo qilib tursa, Xudo xolasa inshaalloh birinchi, ikkinchi emas, hali ko'plab rejalar, Xudo xolasa onalarimizni hojilarga olib borish, Allohning uyini ziyorat qildirish, Xudo xolasa hamma farzandlarga nasib qilsin. Mana Xudo xolasa Ka'bani nimasi bilan boshladik, mana Xudo xolasa. Endi buni haqiqiysini borib
uzoq borib ziyorat qildisin. Iloji yaxshi niyat qilamiz. Ilohimda. Ajomas u Muhammad jonimga ham nima bo'lib qolsa, ochilib qolsa yo'l. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Qayerganing bor. Xudo xolasa. Sog' bo'linglar. O'tiringlar, umr choy. Barcha farzandlaringiz nomidan, nabiralaringiz nomidan yana bir bora tabriklaymiz. Rahmat. Muhammad jon akam nomidan, Oltinboy akam nomidan. Qolaversa bizni do'stimiz bor, Ahliddin beydi ham nomidan, hammalar nomidan. Rahmat, rahmat. Sog' bo'linglar. Dunyoda kam bo'lmang. Umrlar uzoq rizqlar ulug' bo'lsin, tan jonlaringiz sog' bo'lsin, Xudoya. Menda ka kech qolmasdan sizlar ham vahra rahajiga boraveringlar. Sog' bo'linglar.